Erkak kishini omadi bilan o'ynashma. Ha, otang oldi, sigaret chekma. Banana. Ustoz, shuncha isqit ishlar qilsak ham hech qo'lga tushmadik a. Ya qoravoy, bir gap unutmangin. Yo tarix yozamiz, yo tarixga aylanamiz. Aql, damasini tuzatib beringlar. Yo, yo. O'pili reper keldi-yu. O'zi isqit ustasiz, tag'in pul yo'q olasiz, ustoz. Ye repermisan? Qani bitta yengisam bo'lsinchi? Ustalar yaramas, to'pig'imdan past, damas tuzatish sallaga emas. Yo. Ha, endi oshirib yubordik. Bo'pti, nimasini tuzatish kerak? Shu damas задний мост i g'uvillab ketyapti 50 dan o'tgandan keyin shuni almashtirib bering. Ha, bo'ldi, 3 million bo'ladi. Ye, undan ko'ra g'uvillatib yuraverman. O reper. Eshik nimaga jinni bo'lib qolgan, bilasanmi? Yo'q. O damas haydaganda задний мост i g'uvillaverib miyasigacha berib tashlagan. Ha, keyin jinni bo'lib qo'ygan. Mayli, manikini ham almashtirib bering unda. Ha, bo'ldi. Bo'lmasa sen borib choy poy ichib turgin, keyin chaqiramiz. Ustoz, задний мост yechaymi? Jinnimiz, ha? Ha, ustozimni bir apilka usuli bo'lardi. Ha, shu apilkani задний мост iga solib qo'yamiz, ha, moy bilan aralashib quylashadimi? Ha, keyin hech qanaqa g'o'ng'illagan ovoz chiqmaydi. Kamida 5 yil yuradi. Ustoz, mana shunaqa isqit usta bo'lmasdan oldin kim bo'lishni xohlagansiz? Ah, yoshligimda tergovchi bo'lmoqchi edim. Мошенник, qalloblarni dog'dini bermoqchi edim. Ha, sizmi ya? Siz tergovchi bo'lasizmi? O, haliyam qalbimda bitta tergovchi uxlayotibdi. Lekin bir kun uyg'onadi. Bo'lgan bo'lsanglar, radiatorim teshilib qoldi. Shundan shuni yamattirib keling. O, reper, bizani chalisni ko'ryapsanmi? Ha, Kussoni kemasini ko'rganmiz? Ha, o'shani radiatorini biza yamaganmiz. Ha, puli begina qilmaqasi. O'zimiz qilib beramiz. Bor bu. Ustoz, radiatorni yechaymi? Jinnimisan, apilkani olib kel. Mana apilka. Apilkani shundoq radiatorga solamiz, apilkada teshiklarni yopib qo'yadimi? Ha, suv oqmaydi. Ha, bizda aldov yo'q. Mandan nechi pul bo'ldi, ustalar? Yo'q, yo'q. 3,5 million bo'ldi. Ada, bormanglar, ustalar. Ya, mashina ichida odam bormidi? Kim bu? Odamlar? Qachondan beri o'tiribsiz? Ha, Einstein paytdan beri o'tiribman. Obbo, zaparku. Ustoz, qo'lga tushdik-ku, endi nima qilamiz? Haligi maqola esingdamidi? Endi.